Aka, nechi puldan bu? YouTube'ga qo'yaman-da, aka. Narxini aytib ketsangiz. 26 ming so'm. 26 ming? Anorchi. Onor. Sizlardanmi anor? Ha, bizdan. Qaydan anor? Onor o'zimiz 5 onor. Uzumga nomer qoldiramizmi yo qoldirmaymiz? Nechi yillik aka? 90. Hop, 90lik. 599. 599. 02. 0250. Bo'ldi, rahmat aka. Aka, nechi pul buni anor? 23 ming so'm. Qaydiki aka bu? Korobka 23 ming beryapsizlar, a? Maydasichi? 7 ming. Mana anorlarchi? Xudo bermasa. Ha, 25 ming? Prokuratura 30 bermaydi. Ha? Prokuratura 300 bermaydi. Ha. Bexchi? Bex ham 25 ming. Bola, qizil olmalarni ayting. Zo'r, to'g'rimi? Bular 20 ming. Bular 20 ming. 23 ming. 23 ming. Ko'kchi? Ko'k 25 ming. Buni 20 ming. Bu 20 ming. Nom nima edi uni? Pinkli. Pinkli, ha? Bu nechi pul dedingiz buni? 20 ming. 20 ming. Aka, buni olmalar doim bo'ladimi sizlarda? Ha? Nomer qoldirasizmi? Qoldiramiz. Nechilik? 77. 77 yo'q. 280 50 05. 280 50 05. 50 05. Yaxshi. Aka, limon nechi pul berasizlar? Qaydiki? Turkiya. Kivichi? Kivi aka 25 ming so'm, 22 ming so'm. Apelsinchi? Apelsin 20 ming. Qanaqa chiqyapti ham aka buni? Zo'r Fanta aka. Fanta? Ha. Fanta apelsin dedi. Nechi pul dedingiz buni? 20 ming. 20 ming. Ha, buni tutsam. Bu mandarinchi? 150 ming qiladi. 150 ming. Qolishi 6 kilo qolyaptimi? Yo'q, 5,5 kilo. 5,5 kilo. Aka, mango nechi pul? Akalar, mango nechi pul? Mango 160 ming qilamiz. 160 ming. Buni nechi pul qilib berasiz? Uni 12 ming beryapmiz. Nechi kilo chiqadi bittasi? Bu maydasichi, bunisi? Bu 22 ming beramiz. 22 ming. Buni maydasichi? Buni nargisi bor, ozor bor. Bu 160 ming, nargisi 150 ming. 160 ming, 150 ming. Hop. Bozorlar. Bozor narxi degan narximizga yozib qo'yasizlar. Bozorda narxlar tanishtirish mumkin. Aka, bu nechi pul bu? Goldenmi? 23 ming? Ha, bir. 10 barobar qilib chiqarib beramiz joyga. Buchi qizil olma aka. Bir xil aka. Qayerdiki bu? Moldaviya. 23 ming bu ham, ha? Shunaqa deysiz. Sizlarda doim bo'ladimi yo Ha, böyle. nomer qoldirmaysizmi hozir? YouTube'ga video olyapman. Ya shart emasmi? Shart emas, ha? Musoxon. Shart emas, ha? Nechi pul bu buni? Bunisi nechi pul? Chiqarsin buni ya. Ha, chiqaraman, ha. O'zini. Ha, sizni olganim yo'q. Yo'q, siz ko'ringaningiz yo'q aka. Faqat 18 ming. Yo'q, hech kimni olganim yo'q aka, faqat tovarni olib ketyapman aka. Ha, Instagram, YouTube'ga. Ha? Ertaga chiqadi aka. Uzumni oldim shekilli buni. Oldim. Nechi pul aka limon? Aka, mana shu 36 ming so'm. 36 ming? Oxiri kim ekan? Aka, nechi pul ekan bu mandarin? 175. Nechi kilo chiqadi bu? 6 kilo. Bunisi apelsinmi bu? Ha, bu 13 ming so'm. 13 kiloga nechi tushadi? 12 ming qilib beradi. 12 ming qilib bersa bo'ladi. Sotib beradi. 12. Manochi maydachi, mayda mandarin. 160. 6 kilo. 6 kilo yo'q. Mana kattasichi? 16 ming. Buni ichidan chirik chiqqan yo'q akalar. 16 ming. Yaxshi, rahmat. Oh. Mango nechi pul? 220 ming. 220 ming. Ananas nechi pul beryapsizlar? Aka, katta banan nechi pul berasizlar buni? 480 ming. 480 ming. Aka, apelsin nechi pul? Akalar, nechi pul bu? 25 ming. 25 ming. Ha. Xo'sh, akalar. Nechi pul bo'ldi banan? 470 ming. 470 ming. Qachon qo'yamiz o'la uka. U yoqqa tegadi uka. Ha. 470 ming, 22 kilo hali. Yo'q, to'xtang. Golden nechi pul ekan xola? Korobkagami uka? Ha, korobkaga. 11 ming. 11 ming. Qizil olmasiz-chi? Qizil 14 berib beraman. Man uni 12 ming berib. 12 ming. Anorchi? Aka, nok nechi pul berasiz? 22 ming. Maydachi? Mayda 16 ming. 16 ming. 22 ming, 16 ming. 20 16 ming. Aka, drakon nechi pul ekan? Korobkaga nechi pul tushadi? O'sha qo'yib berasanmi? Korobkadan dragon chiqib tushadi. Ha, aka. Nima? Dragon korobka. Dragon. Korobka olasizmi? Ha, korobkaga nechi pul tushadi? 15 ming, 16 ming. 15 ming, 16 ming. 37 mingga. Ochib beradi bu maydalatib. Nechi pul mandarin akalar? 165 ming oshna. Bananchi? Banan. 180 ming. Kivi nechi pul? Kivi sotilgan. Nechi pul sotildi bu? 28 mingdan 4 dan 5 ta qoldi. Aka, assalomu alaykum. Qanaqa charchadingiz? Rahmat, bo'ladimi? Banan oldik. Ha, 3 ta oldik haligini. Nechi pul aka limon? 5 ming so'm. Mesniymi? Ha, mesni. Korobkagacha arzonroq qilib berasizlar-ku. 4 ming qilib beraman aka. 34 ming. Anorchi, anor qaydaki? Uni afg'on nima? Afg'on. Mandarinchi. 160 ming so'm, 6 kilolik. 160 ming, 6 kilo. Chiri chiqmaydi, ha? Birorta chiri chiqmaydi. Zo'r. Ha, beram limondan. Hozir aka video qilayotirdim aka. Apelsin nechi pul ekan? 32 ming aka. 32 ming. Dumaloqchi bunisi. Dumaloq 12 ming. 12 ming, 12 ming. Aka, limon nechi pul? Limon nechi pul akalar? 28 ming. Turkiya limon 28 ming so'm. Banan nechi pul aka? 150 ming. Nok nechi pul ekan akalar? 15 berasiz. 15. Yirigichi? 17 ming. Aka, nok nechi pul? 10 ming kam qilib berasan. Maydasichi? Maydasi 7 ming. 10 ming. Xudo xohlasa bozorlarimiz. Aka, apelsinmi bu? Ha. Nechi pul bu? O'zimiz. Fonaringiz bormi? Fonaringiz yoqingchi. Bor. Mazasi qanaqa aka buni? Mazasi zo'r, mesni nimani do'rib ko'raymagan. Begom. Qayda bundan bormi? Mana 4 yashar. Yo, yana bormi bundan boshqa yo'qmi? Yo'q, endi. Endi bo'lyaptimi? Hosilda. Nechi pul dedingiz buni? 35 ming. 35 ming mesni apelsin. Mana limon. Limon nechi pul? Mandarin. Mana ham mandarin. Limon. 35 ming. Mandarinchi bu. Bu ham 35 ming. Bu ham roza shire mandarin. Buni juda qimmat edi, ammo Mesni. arzonroq oldik ammo mesnisi. Yo'q. Kecha bozorda. Yo'q. Bozor magazinga 50. 25 ming? Yo'q, 35 ming. Ha, 35 ming. Bir yeb ko'rona bilasiz. Yo, yeb ko'ray, sotyapmiz bundan. Mana shunaqa akalar, bozorlar. Ajoyib, har kuni har xil narx. Kuzatishda davom etinglar, xudo xolasa. Aka, mandarin nechi pul mana yirigi? 18 ming. Anorlardan olaylik. Anor nechi pul aka? 23 ming beryapmiz. Qaydiki? Adashma aka. Hozir. Anor nechi pul aka? 18 ming. Qayerdiki? Yo'q, yirigichi. 34 ming. 34 ming. Mana anorchi? 26 ming. Qaydiki bu? Chustiki. 26 ming. Sakkiz necha olasiz? Yo'q, video qilayotirdim aka. Anor nechi pul bu? 14 ming aka. Qaydiki bu? Qashqadaryoniki? Nechi pul? 14 ming dedingizmi? Ha. Korobkaga nechi pul berdingiz? 13,5 qilib beraman. 13,5. Mandarin nechi pul aka? Nimaga? Nimagaligi sababi yaxshiligi. Mandarin nechi pul berasizlar? Mandarin bo'lar 55. Taqalgan. Bo'lari 55. 6 kilo hali. Banan nechi pul? Banan. 170 ming. 170 ming. 11 kilo hali toza. 11 plus. 11 plus. Ananaschi. Aka, ananas. 4ta bo'lib bundan 5ga aylangan. Yo'q, drakon nechi pul tushadi korobkaga olsa? 28 mingdan tushadi. Drakon 150 ming aka, korobkaga sizga shunda 15 mingdan tushadi. 15 mingdan. Bu nokchi Xitoy nok. Xitoy nok 17 ming tushadi. Mana bunisi 14,5 ming tushadi. Instagramga qo'ymang faqat. YouTube'ga qo'yaman aka. Siz ham olib qo'yaymi? Siz ham olib qo'yaymi? Oling, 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 yo'q, rostdan. Aka, nechi pul mandarinlar aksiyada? Aksiyada 55. Gap yo'q. Tirigini toping, bonusini oling, o'sha gap. Ha. Hurmatli obunachilar, mana o'zimiz aka, o'zimiz aka. Adres tushuntirib yuboringda, birinchi bo'lligini. Optim birinchi. Adres qaysi bu yoq qayerdan kelish bu yoq? Chorsudan kelish. Chorsuda Kalsoydan kelish. To'ylashdan kelish. Ha, bu taraf kiraverish. Eshikni oldi, chap qo'lda. Ha, shunda. Yo'l boradi. Gap yo'q. O'zi bitta insulin Akalar, единственный. akalar o'zimiz akalar bular doim biz ham mana shulardan olamiz mana. Kelinaveradi. Ha. Yana boshqa mevalar nimalar bor? Ularni ham qo'shib qo'yaylik. Banan bor, Mana banan bor. ananas bor. Mango nechi pul mana mango? Mango 70 sizga, 170. 170. 14 ming atrofida donasi 14 ming atrofida tushadi, xudo xolasa. Gap yo'q. Mana u nima edi mana? Bu pomelo qizi, ichi qizil chiqadi. Bu ko'ki. Mana ko'ki. Nechi pul bu? Bu aksiyada 95 ming so'm. 95 ming so'm. Mana. 95 ming so'm. Gap yo'q akalar. Rahmat. Bundan ikkita olib qolish kerak. Nomer qoldirmaysizlarmi nomer? Nomer qoldiramiz. Kimniki? 88lik, ayting ag'ini. 88 88lik 4 3 4 3 723. 723. Gap yo'q. Rahmat. Hurmatli obunachilar, telefonlashib kelaverasizlar. Ko'pchilik nomerini olyapmiz, bittasi nomerini ololmayapmiz. Xudo xohlasa shu yerda videomiz tugadi. Hammaga rahmat, like bosishni unutmanglar.